Dadasi, sizdan xafaman. To'yimizga 10 yil bo'ldi. To'ydan oldin nimalarni va'da bergansiz? Chet elga olib boraman degansiz, Dubayga, Turkiyaga olib boraman degansiz. Hech qayoqqa olib bormayapsiz. Bo'pti, qayerga borging kelyapti? Amerikaga. Amerikaga? Qani, yur. Mana senga Amerika. Senga Amerika kerakmidi? Tushunmadim dadasi. Nimasini tushunmaysan? Bu do'konda hamma narsalar Amerikadan keltirilgan mahsulotlar. Eng muhimi hammasi toza Amerikadan keltirilgan va arzon. Faqat onasi. Tanla, bitta-bittadan olib beraman. Hurmatli erkaklar, sizlar ham xotininglar Amerikaga boraman, sayohatga boraman desa, to'g'ri mana shu do'konga olib kelaveringlar. Manzilni yaxshilab sizlarga tushuntiraman. Shundoqqina O'zbek filmi ro'parasida joylashgan Yusa Tashkent Echka do'koni. Onasi birorma tanladingmi? Ha, dadasi, men bu kiyimlarni hammasini olaman. Men bu atirlar, hamma atirlarni olaman. Men bu kremlardan olaman. Shu.